Xo'sh, demak, qaranglar, sizlar bilan. E'tibor beringlar. Imperativ do ni o'tishimiz kerak, ya'ni buyruq, iltimos, maslahat berish gaplarda. Tushunarlimi? Xo'p, сразу fe'llarda tushuntirib ketaveraman. Do ga nisbatan buyruq berish yoki iltimos. Tushunarlimi? Buyruq berish qanaqa bo'ladi? Biz so'roq gaplar tuzishni o'rgandik, to'g'rimi? Fe'l oldiga o'tsa, so'roq gapga aylanadi. Endi buyruq gaplarda do tushib qolar ekan, ya'ni kommen fe'li du kommst bo'lib keladi o'zi aslida gapda, to'g'rimi? Du tushib qolar ekan, st tushib qolar ekan. Buyruq gapga aylanar ekan. Tushunarlimi? Komm bo'lar ekan buyruq gap. Kel degan bo'ldi. Tushunarlimi? Keyingisi gehen. Du bilan st tushib qolyapti, ya? Geh bo'lyapti. Gehenni tarjimasi nima o'zi? Bormoq. Geh bo'lsa, bor degan. Tushunarlimi? Buyruq gap. Keyingisi lernen. O'rganmoq, a? Du bilan st tushib qolyapti. Shunda lern bo'lyaptimi? O'rgan bo'lyapti. Tushunarlimi? Buyruq gap. Fahren. O'zi du fährst bo'lib bo'ladi. Bu yerda ozgina o'zgarish bo'ladi. Umlaut tushib qoladida, fahr bo'ladi. Fahr bo'ladi. Ya'ni bor, haydab bor. Fahr Auto. Mashinani hayda yoki mashinada bor degan. Tushunarlimi? Misol uchun geben. Du gibst bo'lyaptimi? Geben o'zi tarjimasi nima? Bermoq. To'g'rimi? Gib bo'lsa, ber bo'lar ekan. Tushunarlimi? Aufstehen. Endi bu yerda nimalar? Trennbare fe'llar. Trennbare fe'llar, bilasizlar, ikkiga bo'linadigan fe'llar, to'g'rimi? Nima bo'lar ekan? Bunisi orqaga o'tib, mana bu eni tushib qolar ekan. Steh auf. Bu o'rningdan tur degan. Tushunarlimi? Tur, uyg'on yoki steh auf. Mitkommen, birga kelmoq. Komm mit. Birga kel, buyruq bo'lyapti. Agar bitte qo'shib qo'ysak yoki bitteni o'rtaga komm bitte mit bo'lsa, iltimos ma'nosi bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Anrufen. Ruf an. Qo'ng'iroq qil. Tushunarlimi? Nima bo'lyapti? An orqaga o'tib, n ni o'chirib tashlayapmiz. Endi gaplar misolida. Lies den Text. Lesen bor-ku, to'g'rimi? O'qimoq, a? Bu lies st bo'lardi. T tushib qolyapti, du tushib qolyapti. Lies den Text. Tekstni o'qi. Tushunarlimi? Schreib deinen Namen. Raqamingni yoz. Raqaming? Namen. Namen. Ol. Voy, nemen emas bu, Namen. Name. Ism. Ha, Ismingni yoz. Ismingni yoz. Hör zu bitte, hör bitte zu. Iltimos. Eshitma. Aha, Iltimos, eshit. Aha. Demak, bu ham buyruq gap bo'lyapti. Tushunarlimi? Demak, buyruq gaplar qanaqa tuzilar ekan? Du tushib qolar ekan, st tushib qolar ekan, shunda buyruq gapga aylanar ekan. Tushunarlimi? Yozinglar.